200 ming dollar olib, oylik to'lovi 2999 dollardan to'lab yurasizlar. 8 foizli kreditimiz 20 ming dollardan 820 ming dollargacha beriladi, o'rtoqlar. 200 ming dollar grafiklarini sizlarga именно video davomida qo'yib ketaman, ko'rishinglar mumkin. Oylik to'lov 2992 dollardan, ya'ni даже 8 foizdan ham aylanmayapti. O'zi 10 yilda 80% bo'lsa, sizlarga 79,49dan aylanyapti. O'zbekistonni barcha viloyatlariga emas, Toshkent shahari, Toshkent viloyatiga, Zangiotadan Kelesgacha noturar hamda turar joylarga beriladi. Noturar joylardan apteka, magazin, kafe, restoran, zavod, fabrikalarni bemalol kelib bizga залог qo'ysanglar, pullaringlarni naqd ko'rinishda chiqarib beramiz. Hech qanaqa oylik haqlar, kafillik kerak emas. Hamma grafiklarni telefondan bemalol ma'lumotlarni olishinglar mumkin. Так что tezroq shoshilinglar va tezroq kelinglar. Процентовка larni ham 10 yilga 79,49dan, даже 80 foizdan ham aylanmayapti. Endi man sizlarga mana общий grafikni ko'rsataman. 200 ming dollarga 158 900 qilib 10 yillik ichida qaytarasizlar. Даже 8 foizdan ham to'g'ri kelmayapti. 7,9lardan sizlarga to'g'ri kelyapti. 10 yilga olib, 1 yilda yopsanglar, 1 yillikni foiz bilan yopib yuborasizlar.